Xalq ko'rdi, to'g'rimi? Mani yutganimni ko'rdi, lekin yutqizdim. Alloh aziz qilib qo'ydi. O'ylanma. Aka, sizni jangingizda ham shunaqa bo'lgandi. Hayır, shunaqa bo'lishi kerak ekan. Ikki raund. Mana endi hozir endi uchinchi jangda, Xudo xohlasa, uch marta urushaman mana. Ushaman. Hali necha kun tayyorlanding? 4 mart bugun. Tayyorlanmasdan Ha, chiqdim. Tayyorlanmasdan ham chiqding, to'g'rimi? Shundoq ko'chada. Zaminga chiqding. Zaminga chiqib turib, tayyorlanmasdan turib, shunaqa urishsang, ertaga tayyorlansang, o'ylab ko'ril. Xullas, biz uchun, xalq uchun. Xalq uchun 6-0. yutding sen. 6-0. U просто цифра, Цифра, u цифра, просто u цифра. Raqamlarga qarama. Ha. Voy, Islom Maxachev mana. Bitta uxlab qolgan, san hali uxlaganing yo'q. To'ppa Uxlab to'g'ri, qolgan. 100%. Chempion UFC. U yutqizmaydiganlar bo'ladi, bitta, ikkita. O'zi joyi kelsa, ular ham yutqizadi. To'ppa to'g'ri.